Viloyatimizda IT sohasida yuqori bilim va ko'nikmaga ega bo'lgan hamda ko'plab loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirib kelayotgan iqtidorli yosh yigit-qizlar ko'plab topiladi. Hozirgi lavhamizda ana shunday yosh dasturchilardan biri haqida so'z boradi. Guliston shahrida joylashgan ushbu muhtasham yoshlar texnoparki davlatimiz rahbarining 2021-yildagi tashrifidan so'ng barpo etilgan maskan hisoblanadi. Ushbu maskan o'z atrofiga vohadagi ilg'or loyihalarni amaliyotga tatbiq etishni maqsad qilgan yoshlarni bir joyga jamlagan. Lavhamiz qahramoni Sevinchbekning ham ilg'or loyihalari bilan yaqindan tanishamiz. Sevinchbek Xoldoyev Guliston Davlat Universitetining Axborot Texnologiyalari fakulteti talabasi. 19 yoshli shijoat egasining ta'kidlashicha, dasturlar yaratishga bo'lgan qiziqishi bolalik davridan boshlangan. Oliygohdagi dars jarayonlari esa yosh dasturchining bilimini oshirishga katta yo'l ochgan deyish mumkin. Ko'plab loyihalar ishlab chiqamiz jamoamiz bilan birgalikda. Bu loyihalarimizdan biri My Company loyihasi bo'lib, bu loyihamizda hozir 20 dan oshiq tashkilotlar Sirdaryo viloyatidagi va 30 dan oshiq xususiy ta'lim muassasalari foydalanib kelmoqda va jami oladigan bo'lsak 10 mingdan oshiq foydalanuvchilar bizning platformamizdan foydalanib kelishmoqda. Va biz bu platformamizda foydalanuvchilarga yoqishi tufayli har oyda, har haftada yangi qo'shimcha bo'ladigan projektlar qo'shib ketyapmiz va kelajakda endi buni sun'iy intellekt bilan integratsiyalashgan holatda ishlab chiqish niyatimizda bor. Sirdaryo yoshlar texnoparkidan hozirda grant kurslari e'lon qilingan. Bu grant kurslarda biz o'sha kam ta'minlangan, temir daftarga kirgan oilalarni farzandlarini bepul tarzda IT-ga ta'lim berib kelyapmiz bu yerda va hozirda 100 dan oshiq bolalar bu yerda IT-dan ta'lim olib kelishmoqda. Bugungi kunda mana shu Sirdaryo viloyatidagi IT dasturchilarning respublikada tutgan o'rni qanday? Bu yerda dasturchilar chet davlatlarga hozirda ishlab kelmoqdamiz. O'sha chet davlatlar bilan birga loyihalar qilyapmiz va ularda bizga bo'lgan, o'zbek dasturchilarga bo'lgan, nima deydi, feedbacklari anchagina yaxshi.